barchaga assalomu alaykum do'stlar bugun 16 oktyabr 2021 yil Mining, gpu mining, ya'ni videokarta mining bo'yicha bir video qilishga qaror qildim qaysi video karta bilan boshlansak qancha pul xarajatimiz ketadi qancha oylik daromad va qancha davomida pul qaytishi man qisqa tablitsa namuna uchun sizga qilib berdim kelinglar ko'rib chiqamiz birinchidan bizani qiziqtirayotgan savol bu elektr energiya bir kilovatt uchun narx navosi qancha shunga biz mana o'zbekiston bo'yicha единый tarifiй setkani ochamiz ikki yuz to'qson besh so'm ko'rsatib turibdi tü, jismoniy shaxs bo'yicha ya'ni gpu karta agar bir dona bir dona videokartani siz o'zingizni shaxsiy kompyuteringizda qo'ymoqchi bo'lsangiz agar sal kattaroq qo'ymoqchi bo'lsangiz prosta shu bitta sizga yoqqan videokartani o'nga ko'paytirasiz yoki beshga ko'paytirasiz misol uchun siz biz hozir bir besh yuz dollarli videokartani hisoblaymiz va u beradigan daromad siz uchun kamroq bo'lsa prosta bu besh yuz dollarli video kartani beshga yoki o'nga ko'paytirasiz qani boshlandik elektr energiya narx navosi ikki yuz to'qson besh so'm agar markaziy bank kursi bo'yicha hisoblaydigan bo'lsak bir kilovatt soat narxi nol butun 0,25 sent bo'ladi ya'ni 2 sentdan sal ko'proq bo'ladi Aa, bu joyda man video karta nomlarini terib berganman demak bu yerda mana yashil karta ko'rsatib turibdi ya'ni nvidia gt va gtx kartalar undan keyin a, amd Radeon, ya'ni rx videokartalari va a, RX vega keyingi stalbesda ko'rsatilgan raqamlari bu videokarta beradigan tezliklari ya'ni mayning qaziydigan megaxeshlari tezliklari undan keyin qancha soatiga elektr energiya kilovatini iste'mol qiladi undan keyin oyiga qancha kilovat chiqadi va oyiga elektr energiya uchun qancha pul to'laysiz bu yerda mana eng bizani qiziqadigan savol manga chunki ko'p savol tushadi instagramimga youtubeimga keyin telegram shaxsiy telegramimni topib olib kuniga bir juda ko'p odam yozadi aka video karta soting asik soting va hokazo A, man bu narsalar bilan shug'ullanmayman ya'ni karta olib olib kelib sotish bilan shug'ullanmayman va bu joyda man olxdan eng qulay va eng arzon bugungi kunga qadar narxlarni belgilab topib sizga ajratib qo'ydim misol uchun qani boshlandik gtx o'n ellik ta ikki ming o'n beshinchi yilda ishlab chiqarilgan nvdia kompaniya tomonidan karta hozirgi kunida 7 megaheh beradi bizga va soatiga 60 vat yeydi ya'ni 1 kilovatni ichida 1000 vat bo'ladigan bo'lsa bu 60 oltmishgina vat yeydi demak oyiga 43 vat iste'mol qiladi biz soatiga 60 vat 24 soatiga ya'ni bir kunga ko'paytiramiz va bir oyga 30 kunga ko'paytiramiz o'shanda mana shu raqam chiqadi qirq uch butun ikki kilovatt oyiga pulga hisoblaydigan bo'lsak bu 1 dollar 8 sent bizga ko'rsatadi buni narxi mana ssilkasi turibdi olx mana bu eng oxirgi eng свежий muddatni keltirilgan silkasi olxga narxi ikki yuz qirq besh dollar ko'rsatilgan ya'ni agar siz bu kartani sotib olib uyga prosta kompyuterga o'rnatib mayningga qo'yib qo'ysangiz uch yuz ellik kun davomida shu pulni qaytarib olasiz ya'ni bir yilga cho'zilib почти bir yilga yetmasdan bir yilda agar uch yuz ellik to'rt kun bo'ladigan bo'lsa siz 350 kunda chiqarib olasiz endi men har bitta kartani izoh qilmayman комментирование qilmayman o'zingizlar pauzaga qo'yib qo'yib ko'rib chiqasizlar va o'zingiz uchun hisoblab chiqasizlar qaysi siz uchun qaysi video karta qulayroq bo'ladi lekin a, pul qaytishi ya'ni a, ingliz tilida ROI deydi shuni return of investment degan tushuncha bor bu degani siz kiritilgan mablag'ingizni kiritilgan pulingizni qancha vaqt davomida chiqarib olasiz shuni roy degan tushuncha bor endi roy bo'yicha eng muvaffaqiyatli karta videokarta bizga erx besh yuz sakson to'rt gigabaytli karta ko'rsatib turibdi um, va lekin uh, yetix -hi megahesh bo'yicha emas boshqa uh, elektron raqamli kriptovalyutani qaziysiz bunda uh, undan keyin agar hisoblaydigan uh, bo'lsak bizga besh yuz sakson sakkiz gigabaytli bir yuz o'ttiz ikki kunda ya'ni to'rt oyda pul chiqarib olish bu 588 gigabaytli ulardan bozorimizda juda ko'p karta bor sotuvda bor narxi taxminan to'rt yuz o'n dollar eng arzoni oxda man topdim mana ssilkasi bu yerda bor endi undan keyin oladigan bo'lsak bir yuz o'ttiz olti kunni ichida o'n sakson ta video karta ellik besh megahesh berib turib soatiga 200 yuz vatt iste'mol qiladi va oyiga bir yuz qirq to'rt kilovatt iste'mol qiladi endi kartani narxini oladigan bo'lsak yetti yuz dollar turadi bu karta ho'p ə, ə, video sizga tushunarli bo'ldi deb umiddaman endi bitta taklifim bor hozir menga bu tаблиtцani yaratishga pochti 2 soat vaqtimiz ketdi o'rtog'im bilan ä, agar sizga bu tablitsa kerak bo'lsa meni taklifim kelinglar men sizga bu tablitsani agar realni sizga kerak bo'ladigan bo'lsa atigi 1000 so'mga sotaman agar realni iste'molchi bo'lsa потребитель bo'lsa mining qilmoqchi bo'ladigan xaridor bo'lsa shu tаблицsani arzimagan pulga 1000 so'mga sotib oladi undan tashqari bonus taklifim bor agar sizda 1000 so'm bo'lmasa tekinga ham olsa bo'ladi bu tablitsani bepulga bu jadvalni olish uchun mani shaxsiy instagramimni oxirgi o'ttizta publikatsiya qilingan postlariga like va koment qoldirasiz deb umiddaman videomiz yakunlaydi har doimgidek savolingiz bo'lsa iltimos shu YouTube ga kommentariyga yozasiz va men juda ko'p odam har kuni yozishdan keyin men bitta telegram guruhi yasashga qaror qildim bu videoni tagida biz yangi telegram gruppa ochamiz va bu telegram guruhda barcha savollar barcha muhokamalar uh, butun mavzumuz faqat mining bo'yicha bo'ladi gpu mining bo'yicha ASIC mining bo'yicha video karta mining bo'yicha protsessor mining bo'yicha uh, hard жесткий дисk chiakon mining bo'yicha uh, proof of work algoritmda ishlaydigan mavzu bo'ladi silkani videoni tagida qoldiraman tak ishlarimizga rivoj va hammaga omad